Assalomu alaykum, hurmatli tadbirkor aka ukalarimiz. Sizlarga Belorussiyadan keltirilgan Arlex brendiga oid stellajlarimizni taklif qilamiz. Mana, stellajlarimizni tanishtirib o'tsak, 6 qator. Eng pastki polkasi 50 santimetr, yana ikkita polkasi 40 va uch qatorligi 30 santimetrdan. Xo'p, mana bu metallarda qalinligiga e'tibor berasiz. Qalinligi zich. Hop, buni yuk ko'tarishini hozir birgalikda tekshirib ko'ramiz. Mana bu yerda do'stlarimiz sinab ko'rishadi. Mana, ko'rib turibsiz, istalgan turdagi mahsulotlarni og'irligini mana sinovdan o'tkazyapmiz. Pastda nomerlar qoldiramiz. Mana shu nomerlar bilan bog'lanishingiz mumkin. Eltib berish, o'rnatib berish xizmatlari barchasi o'z ichiga oladi.